Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Ushbu darsimizda Angularda autentifikatsiyani o'rganish maqsadida ishlatadiganimiz boshlang'ich loyiha bilan tanishib chiqamiz. Loyihani ng-serf buyrug'ini berib, odatdagidek ishlatib yuboramiz. Bu asosiy sahifa. Ko'rib turganimizdek, unda foydalanuvchining ismi qo'yilmagan. Undan keyin hamma linklar ko'rinib turibdi. Admin sahifasiga o'tsak ham darslar ro'yxati yo'q. Kirish sahifasida ham hech narsa ishlamaydi. Chiqish ham ishlamayapti. Demak, bu bo'limda qiladigan ishimiz mana shu loyiha ustida ishlab, unga autentifikatsiya va avtorizatsiya xususiyatlarini qo'shamiz. Bugungi darsda esa shu loyihani tuzilmasi bilan yaqinroq tanishib chiqamiz. Avvalo keling app modulga o'tamiz. Bu yerda imports bo'limida ko'rib turganimizdek 4 ta route yozilgan. Birinchisi asosiy sahifaniki, admin, login va no access routelari. Providers bo'limiga o'tadigan bo'lsak, Lesson Service va Out Service xizmatlari bor. Lesson Service darslarni olib keluvchi xizmat. Out Service'ga Login va Logout xususiyatlarini qo'shamiz. Keling uni ko'rib chiqamiz. Ko'rib turganimizdek, uni konstruktorida HTTP obyekti inject qilingan. Servisning ichida 3 metod bor. Login, Logout va IsLogin metodi. Darslarimiz davomida hali bu metodlar ustida ishlaymiz. App modulga qaytamiz. Servislardan keyin ko'rib turganimizdek, bu yerda 3 ta yozuv bor. Kommentariyni o'qiymiz. Bu yozuvlar mock backend uchun qo'shilgan. Haqiqiy loyihalarda ularni keragi yo'q. Bizda backend qismi uje yo'q bo'lgani uchun uni o'rniga mock backendda foydalanamiz. Ana o'sha mock backend xususiyatini ishlatishlik uchun providers bo'limiga ushbu 3 ta yozuv qo'shilgan. Birinchi bo'lib fake backend provider funksiyasi yozilgan. Keling uni qanday yozilganligini ko'rib chiqamiz. Demak, u loyihamizda helpers papkasining ichida fake backend faylda joylashgan. Demak, faylda fake backend factory degan funksiya yozilgan. Bu funksiyani mock backend va base request options turlaridagi 2 ta kiruvchi parametr bor. Undan keyin token degan o'zgaruvchi e'lon qilingan. Uni qiymat sifatida esa o'sha JSON web token ishlatilgan. Ushbu token o'sha JWT.io saytidan generatsiya qilingan token. Keling biroz pastroqqa tushamiz. 15-chi qatordagi kommentariyga e'tibor bering. API Authenticate'ning qalbaki implementatsiyasi. Demak, bu yerda if tekshiruvi qo'yilgan. Unda o'sha URL tekshirilyapti. Ya'ni agar URLning qiymati /API/Authenticate bilan tugallangan bo'lsa va requestni turi post turidagi request bo'lsa degan shart yozilgan. Ya'ni bu degani foydalanuvchi serverga autentifikatsiya qilishlik uchun post request jo'natgan bo'ladi. Bu holatda biz o'sha foydalanuvchini login va parolini autentifikatsiya qilib tekshirmoqchimiz. Agar ular valid, ya'ni to'g'ri bo'lsa, o'sha so'rovga tokenni javob tarzida jo'natmoqchimiz. Undan keyin body o'zgaruvchi e'lon qilinib, unga o'sha so'rovni bodysini olib JSON parse yordamida deserializatsiya qilamiz. Undan keyin ya'ni if tekshiruv turibdi. Agarda body obyektini login va password o'zgaruvchilari qiymatlari admin bo'ladigan bo'lsa degan tekshiruv yozilgan. Demak, o'sha holatda yangi response turidagi obyekt tuzilyapti. U obyektni 2 ta xossasi bor. Status kodi 200, ya'ni OK va body sida
o'sha o'zimizni yuqoridagi tokenni qaytarib beryapmiz. Demak, bizda login va parol admin admin qilib hardcode qilib qo'yilgan. Autentifikatsiya qilish uchun kelgan so'rovda agar login va parol admin admin bo'ladigan bo'lsa, biz uni valid autentifikatsiya deb qabul qilamiz va o'sha so'rovga response tarzida 200 javobini va body ichida esa o'sha tokenni qaytarib beramiz. Aks holda, ya'ni jo'natilgan login yoki parol admin admin bo'lmasa, unda ham 200 status kodini qaytaryapmiz, faqat bu safar tokenni qaytarib bermaymiz. Bu holatda status kodni 400, ya'ni bad request qilib qaytarsak to'g'riroq bo'lardi. Ammo bizda bu fake backend bo'lganligi uchun buni unchalik ahamiyati yo'q. Yana pastroq o'tishamiz. Endi 37-qatordagi kommentariyni o'qiymiz. /API/lessonsning fake implementatsiyasi, ya'ni qalbaki implementatsiyasi. Bu yerda ham yuqoridagi o'xshagan tekshiruv bor. Agarda URL /API/lessons bilan tugasa va kelgan so'rovni turi get bo'lsa, ya'ni bu degani foydalanuvchi serverdan darslar ro'yxatini so'rayapti degani. Undan keyin yana bitta tekshiruv bor. Agarda requestni headerlarida avtorizatsiya degan header mavjud bo'lsa va u bearer qo'shuv tokendan iborat bo'lsa degan tekshiruv bor. O'sha holatda yangi response obyekti tuzilyapti. U responsni status kodi 200, okay, va body sifatida esa o'sha darslar ro'yxati qo'yilyapti. Aks holda, ya'ni so'rovda valid bo'lgan avtorizatsiya hideri bo'lmasa, u so'rovga 401 xatosini qaytarib beryapmiz, ya'ni unauthorized qaytariladi. Yana bir marta qaytaramiz. Haqiqiy loyihalarda bunga o'xshash logika hammasi server tomonida bo'ladi, klient tomonida emas. Keling, yuqoriga scroll qilamiz. Ko'rib turganimizdek, hozirgi kodlarning hammasi set timeout funksiyasini ichida yozilgan. Kommentariyni o'qiymiz. Set timeout funksiyasini serverga 1 sekundda yakunlanuvchi asinxron so'rov jo'natishni simulyatsiya qilish uchun ishlatyapmiz. Demak, bu kodlar hammasi set timeout funksiyamizda ichida. Birinchi parametr hisoblanadi. Ikkinchi parametr esa 1000 millisekund, ya'ni 1 sekund. Yana pastroqqa tushamiz. Metod oxirida ko'rib turganimizdek, yangi HTTP klassiga mansub bo'lgan obyekt tuzilib, qaytarib berilyapti. U obyektga backend va options dega o'zgaruvchilar argument sifatida berib yuborilyapti. Buning sababini birozdan so'ng tushuntirib beraman. Faylni eng pastiga tushadigan bo'lsak, unda fake backend provider degan obyekt eksport qilingan. Ushbu obyektda 3 ta xossasi bor: provide, use factory va deps, ya'ni dependencies. Bu narsa nimaligini tushunishli uchun HTTP bo'limidagi global error handlingga atalgan darsimizni eslaymiz. O'sha darsda, esingizda bo'lsa, loyihamizda global error handler qo'shishli uchun app moduldagi o'sha providers bo'limida ro'yxatga olishi kodini eslatmoqchiman. Jingalak qavslar ichida provide va use class xossalaridan iborat bo'lgan obyektni yozgan edik. Mana shunaqa kod yozgan edik, esingizda bo'lsa. Bu obyektning nomi provider obyekti. Demak, u 2 ta xossadan tashkil topgan. Fake backend provider ham xuddi shunaqa provider obyekti. Uni boyagidan farqi use class'ning o'rniga use factory ishlatilgan. Ya'ni bu bilan bize Angular'ga bildiryapmizki, qachonki HTTP klassini ko'rsang, uni o'rniga fake backend factory funksiyasini chaqir, ya'ni factory metodni chaqir deb
angularga bildirib qo'yamiz. Esingizda bo'lsa, factory method degani yoki factory funksiya obyektni yaratib berish uchun ishlatiladi. Xuddi haqiqiy factory zavodlarga o'xshab, factory method ham biror obyektni yasab, ishlab chiqarib beradi. Bu yerda fake backend factory bu factory funksiyasi u HTTP klassiga mansub bo'lgan obyekt yaratib qaytarib beradi. Endi ushbu metodni oxirsidagi qatoriga qaytadigan bo'lsak, demak bu funksiya o'sha fake backend provider bo'lgani uchun u HTTP klassiga mansub bo'lgan qalbaki obyekt qaytarib beradi. Aynan shuning uchun ham bu yerda o'sha yangi HTTP obyekti qaytarilyapti. Fake backend providerni 3-chi xossasi bular factory funksiyasini dependensiyalari, ya'ni Angular factory funksiyamizni chaqira olishligi uchun mana shular haqida bilish kerak. Shuning uchun ularni dependensiyasida berib yuboramiz. Mana shunday qilib boshlang'ich loyihamiz bilan va undagi fake backend provider bilan tanishib oldik. Keyingi darsimizda loyihamizga login funksiyasini qo'shamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.